Hurmatli obunachilarim, mana shu ikkita sumkamiz sotiladi. Olishni xohlaganlar kommentariyaga telefon nomerlarini yozib qoldiringlar. Mana bu sumka 90 ming so'm. Mana брусоклari ham bor. Mahkam to'qilgan. Mana ichiga telefon sig'adi. Xohlasangizlar, hozir mana shu telefonni ham solib ketishim mumkin. Mana agar ichiga mato to'qib bering, solib matoli qilib bering desangiz, mana ichiga solib ko'rsataman. Mana ichiga soldim telefon. Bemalol sig'yapti. Mana shu sumka sotiladi mana. Agar buni ichiga mato qilib bering, astar qilib bering desangiz, albatta astar qilib beramiz. Va ikkinchi sumkamiz mana bu. Bu sumkamiz 90 ming narxi mana. Mana 90 ming so'mga sotiladi. Bunisi esa 120 ming so'm. Bu bunaqa dumaloq durdan to'qilgan, mana bu yerlari zo'r. Mana buni ichi ham judayam keng. Buni ham ichiga mato qo'yib bering. Mana bu yerga брусок qistirib berilsa 120 ming so'm. Agar брусокsiz, matosiz bo'lsa 100 ming so'mga beramiz. Kelishtirib beramiz. Boshqa narsalar ham olsangiz, bundan ham arzon 80-90 ming so'mga ham berib yuboramiz. Xohlasangiz, ko'proq narsalar olsangiz 70 ga ham sotamiz mana. Hozirgilar mana shu ikkita sumka. Hozir mana shu ikkita sumkamiz bor faqat. Unda keyingi videolarda boshqa sumkalarni ham qo'yamiz.